La tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar degan. Qanaqa javob berasiz? Javob bera olmaymizki. O'zimizdan o'zimiz o'ylab topa olmaymizki. Ketib qoldi, yarim soat vaqti bor ekan, ketib qoldi. Bunga muxolif hech kim tura olmagan tarixda, hech kim. Mu'tazilalarni shunaqa allomalari bor, hozir ularni mingdan biri yo'q. Juda kuchli bo'lgan, juda ham kuchli bo'lgan. Ben bazı kitaplarını okup cevabını Maturidi'den topmaguncha başıma aylanıp kaldı. Hazır soruşka, ular gapirishga korkup kaldı. Nimaga? İlmi meydanda cevaplar turibdi. Öz halk özü alıp ularga taşa yaptı. Nima deysen diye. Cevabı yok. Yolg'on gapirganligini fosh qilib qo'ydi. Ko'pchilik ko'rdi, bir adam chiqib olib aytayaptiki, Alloh taoloni osmondaligiga 1000 ta dalil var deyapti. 1400 yildan beri bu ixtilofni qidirib topaman deyishni topish olgani yok. Qanaqa qilib 3 kun oldin chiqqan odam topishi mumkin? Masalan, aynalloh gapi ko'paydi, to'g'rimi? Rosa ko'paydi, ko'paydi. Maqolasini qildik. Kimdir suhbatini qildi, kimdir raddiyasini qildi, kimdir o'sha hadislarni hammasini keltirdi, ilmiy haqiqatni qo'ydi. Hozir so'rashga, ular gapirishga qo'rqib qoldi. Nimaga? Ilmiy maydonda javoblar turibdi. O'zi xalq o'zi olib ularga tashayapti. Nima deysan deya. Javobi yo'q. Yolg'on gapirganligini fosh qilib qo'ydi. Ko'pchilik ko'rdi, bir odam chiqib olib aytayaptiki, Alloh taoloning osmondaligiga 1000 ta dalil bor deyapti. Zoti bilan osmonda ekanligiga 1000 ta dalil bor deyapti. Chiqib ommani ichiga ketdi. Bir dona dalil yo'q. Zoti bilan osmonda degan dalil yo'q. Osmonda degan oyatlarning hammasi ta'vili bor, ya'ni bir necha ehtimolni ko'taradigan bir oyat. Imom Maturidiy aytadilarki, bir oyat ma'no aytarkanmiz, boshqa oyatga zid kelib qolmasligini hisobini olishimiz kerak deydi. Bir oyatga ma'no aytarkansiz, boshqa oyatga zid kelib qoladigan bo'lsa, unda aql nuqsonga uchraydi. Zotan matn nuqsonli emas. Qur'on oyatlari bir-birini tasdiqlaydi. Agar walaula min indi g'ayrillahi la wajadu fihi ixtilofan katira. Agar Qur'on oyatlari Allohdan bo'lmaganda edi, ular bir-birlariga muxolif chiqib qolardi. Bir oyat ikkinchisini tasdiqlamas edi. İkinci ayet üçüncüsüge zıt kep kalardı. 1400 yıldan beri bu ihtilafını kıdırıp topaman deyişti topuşalganı yok. Kanaka kalıp 3 gün aldın çıkan adam topuşu mümkün. Allah Osmanda de yaptı da delil. Birinci delil kalayın. Huvallazi fissemai ilahun ve fil ardi ilah de okuyaptı. O Allah şunday zat ki Osmanda ham ilahtır. Ana Osmandaligiga delil de yaptı. Davamını tercüme kılaman dese bütün başlığı ideyesi çökedi. O yerde ham ilah deyapti davomida Alloh taolo. Sen osmonda derkansan, yerde ham ilah degan oyatga zid kelmasdik kerak gaping. Sen matnni bir-biriga qarshi qo'yibsan. Agar davomiga ma'no aytsa nima bo'ladi? Yerde ham ilah. Nima degani? Yerde ham ibodat qilinishga loyiq bo'lgan zot Alloh. Osmonda ham demak ibodat qilinishga loyiq bo'lgan zot Alloh degani. Biz osmonga chiqamizmi? Masalan, samolyotda namoz o'qiymizmi? Okuyumuz ne demek? Huvallazi fissemai ilahum ve fil ardi ilah ayeti delil bunge. Mars'a çıksak hem ibadet kılamız ne demek? Osmondayam ibadetke layık zat Allah. Yerde ibadet kılıp Osmanlı'ya çıksak ibadet sakit bu miydi hiç kimden? Delillerde natoru telkin kılıçligini aldığını alışımız gerek. Ota sayaz ular. Ota sayaz. 1400 yıllık ilmi asosga, usulga suyangan ahli sunna val jamoaning lashkarlari quvvatli. Usuli juda baquvvat. Bunga muxolif hech kim tura olmagan tarixda, hech kim. Mu'tazilalarni shunaqa allomalari bor, hozir ularni mingdan biri yo'q. Mingdan biri, hozir bitta o'sha qadimdagi mu'tazila kelsa, Alloh xatir uchun hammamizni mu'tazila qiladi. Juda kuchli bo'lgan, juda ham kuchli bo'lgan. Ben bazı kitaplarını okup cevabını Maturidi'den topmaguncha başıma aylanıp kaldı. Maturidi cevap bergen onlara. Ve cevap bergen diyem sındırıp taşıgan. Gap buluşu mümkün mümkünmez. Tamam yani yengildim deyip dursayız bir yerden cevap bergen aslı bana masada diyen. Uşa la tudrikuhul absarı ben kop derslerden ettim. Bunlar Allah'ını koru bu miydi? Demek ki kursen cisim bu kadar dedi. Mutezide. Allah'ını kursen farazan. Agar ko'rishlikni tasdiqlasak, ko'riladigan narsa jism u. Ko'z ihota qiladigan narsa.
Dalil desa Qur'ondan dalil keltirgan ular. La tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar degan. Qanaqa javob berasiz? Javob bera olmaymizki. O'zimizdan o'zimiz o'ylab topa olmaymizki. Buni hamma matnlarni yig'ishtirib kelib to topguncha Mu'tazila hammani Mu'tazila qilib ketib bo'lgan. Ketib qoldi. Yarim soat vaqti bor ekan, ketib qoldi. Ha, uni o'rnida berish kerak. Ha, Imom Maturidiy shunga javob berdi. 1400 yil, 1100 yildan beri Imom Maturidiy desa qolganlar erib, sinib yo'q bo'lib ketdi. Imom Maturidiy aytadilarki, idrok bilan ko'rishni o'rtasida farq bor. Har bitta ko'rgan narsamizni idrok qilishimiz shart emas. Ba'zi narsalarni ko'ramiz, idrok qila olmaymiz. Ko'rish bor, idrok yo'q. İdrak degani chegaralarni ajratib bilish, bir narsani ihota qilib olish. Ihota qilib ola olmasak ham ko'rish bor dunyoda. Nima? Misol desa osmonni misol keltirgan. Imom Maturidiy. Osmonga qarang-chi, qaraysiz. Nimani idrok qilasiz? Hech narsani idrok qila olmaysiz. Lekin ko'rasiz. Oddiy osmonniki ko'ryapmiz biz. Maxluq osmon. Lekin idrok qila olmaymiz. To'g'rimi? La tudrikuhul absar degani Allohni idrok qilib bo'lmaydi, lekin ko'riladi. Ana dalilni qarang shundayligini. Mu'tazilaga Imom Maturidiyni usuli bilan yondashmaguncha iloji yo'q. Agar biz shu katta bir lashkarni, katta madrasani qaytadan jonlantirarsak, ya'ni hech kimga ehtiyojimiz yo'qda, buni qayta o'qib shakllantirsak, bular o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Hizb-i Tahrir tamom bo'ldi. Hizb-i Tahrirni asliyati yo'qolib ketdi. Salafiylar ozgina siyosiy moliya bilan, pul bilan harakat qilib turibdi. Atrofiga pul yig'ilgan, yaxshi montajchilarni qo'yib olishgan, harakat qilishyapti. Lekin bular ham uzoqqa bormaydi. Men bashorat qilmayman, biroz tahlil ma'nosida aytdim o'tgan ba'zi suhbatlarimda 10 yilga qolib bormaydi bular. 10 yilda bularning davlati ham cho'kib ketsa kerak. Chunki o'zi shunga olib boryapti. Xalq haqiqatni bilib borgandan keyin ularni siyosiy o'yinchi ekanligini bilib boryapti. Inshaalloh baribir yana qoladi. Bizda hozir eng katta yaxshi ishlardan bittasi yana Maturidiy markazi ochildi. Ha? Hammamiz bilamiz. U markaz hamkorlikka ham chorlayapti. Imom Maturidiyning biror ta asarini, u haqida biror fikrni, qarashlarini, bahslarini tarjima qilsangiz, suhbat qilsangiz, berilsa ular joni ko'ngildan hamkorlik qiladi. Va agar shuni hozir shakllantirsak, yana inshaalloh ummatning 1000 yillik garantiyasi tayyor. Bo'ldi, Imom Maturidiyni shakllantirib qo'ying, bo'ldi, atrof hammasi cho'kib ketadi. Tavhidni o'qigan ko'pchilik bo'ldi. Tavhidda boshlanishda dahriylarga qarshi rad deya beradi. Dahriylarga xudoni yo'q, payg'ambar yo'q degan odamlarga raddiya usullarini, aqliy dalillarni keltiradi. Ularni parokanda qilib tashlaydi. Mantiqiy asos bilan. Keyin Mu'tazilalar, keyin Mujassimalar. Bularni hammasini nom-nom zikr qilib, fikrlarini, usullarini, raddiyasini bergan. Bizga maydonda ular ko'rinmagani uchun Maturidiylikka ehtiyojimiz tug'ilmadi. Ma'lum bir muddat. Bizga ota-bobolarimiz o'qitardi, o'rgatardi. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Gumonim bor derdi, mening hujjatim bor derdik. Hujjating nima desa, ashhadu alla ilaha illalloh, ashhadu anna muhammadar rasululloh. Qaysi mazhabdasan siz? Fiqhda, usulda Hanafi mazhabiman. Aqidada qaysi mazhabdan Maturidiyman? Buni yodlatilgan shunda. Lekin fikrlab ko'rsangiz, qachon bizga Hanafiylik kerak, qachon Maturidiylik kerak? Maydonda muxolif paydo bo'lsa, ixtilof yuzaga chiqsa ular kerak. Bo'lmasa, ixtilofsiz masalalarda biz birmiz. Butun dunyo bilan bitta yelkadoshmiz. To'g'rimi? Biz bu masalalarda qachon ixtilof yuzaga chiqsa, qon chiqsa tahorat sinadimi? Desa endi matnlarni o'rgansangiz, bittasida sinadi, bittasida sinmaydi. Bittasida sinadi, bittasida sinmaydi. Matnlar hammasi sahih. Nima qilamiz? Qaysi usuldan yuramiz? Odam dovdirab qoladi. Bizda shunaqa dovdirashlikdan qutqaradigan mazhabimiz bor. U mazhab Hanafiy. Hanafiylar qon chiqsa tahorat sinadi deydi. Biz buni ushlaymiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Ibodatimiz komil bo'lib kelyapti shu kungacha. Aqidada maydonda bittasi chiqib qoldida aytibdi, aynalloh deyapti. Unga qanaqa javob beramiz? Ular fissamo deyapti-da, zoti bilan osmonda o'tiribdi deyapti. O teparoqda turgan odam Allohga yaqinroq mandan deyapti. Qadimgi kitoblarda tog'ni misol keltirgan ular. Tog'ni pastida turgan odam cho'qqida turgan odamdan ko'ra Allohdan uzoqroq degan.
osmonda degan narsani zohiriga ko'ra. Qanday javob beramiz? Ana o'shanda bizga Maturidiylik usuli kerak. Chunki matnlarni hammasini olib kelsangiz, hamma gap bor. Abdulloh ibn Vahab Imom Malikning shogirdlaridan. U kishi aytadiki, men deydilar, hadis to'plashlik borasida juda mubolag'a ketdim. Ko'p hadis to'plab yubordim. Hadislarni to'plagandan keyin bir muddat boshim aylanib qoldi degan. Nima qilishni bilmay qoldim, yo'l yo'q. Hadislarda u ham bor, bu ham bor. Vaholanki payg'ambar alayhissalotu vasallam bir-biriga zid gapirishi mumkin emas. Boshim shu qadar qotdiki, nima qilishni bilmadim. Halokat yoqasiga borib qoldim degan. Keyin Lays bilan Imom Malikni uchratdim degan. Va unga ko'rsatdim, "Mana bunga nima deysiz, bunga nima deysiz? Buni olasan, buni tashaysan. Olishing sababi bu, tashash sababi bu" dedi. Shunda qutuldim degan. Chunki Lays bilan Imom Malik faqih. Bu oyat va hadislarni hammasini jamlamasini bizga usulga ko'ra Maturidiylar aqidamiz himoyasi uchun katta qo'rg'on yasab bergan. 4 mazhab ulamolari fiqhimizga katta qo'rg'on yasab bergan. Orada tasavvufni ham esdan chiqarmaslik kerak. Tasavvuf, mutasavvuflar ko'pincha tasavvufi tariqatlar amalga bino qilingani uchun ko'plari kitob yozmagan. Chunki ustozdan muboshoratan olish zarurati bo'lgan. Zarurati bo'lgan. Kitobdan o'qib o'rganib ol deish imkoniyati bo'lmagan. Boshqa fiqhlarni kitobdan o'qib o'rganib ustozdan so'rasiz, tasdiqlasa bo'ladi. Lekin tasavvufda yashalgan o'sha holatni ko'rib, kuzatib, keyin vazifa yuklatilgan. Uni ham esdan chiqarmasligimiz kerak.